Alaykum. Mana bugungi оптом заказ imiz chiqib ketyapti. Kim man bilan оптом ishlamoqchi bo'lsa, bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Qo'ldan kelgancha yordam berib, поддержка qilaman. Mana поддержка qilib, bularga bunaqa paketlab qo'ydim. Hammasini tayyor qilib, mana доставка larga. Bunaqa paketlar ham beryapman. Hali paketlari yo'q ekan, boshlab olishlariga mana. Keyin mana har xil qilib, chiroyli qilib, ayiqchalik qilib qo'yganman. Mana har xilidan qilib, hammasi mana paketlangan, mana hammasi paketlangan mana. Kichkinalarni hammasini, mana kattalardan ham olibdilar. Kattalarnikini ham mana hammasini paketlab qo'yganman, chiroyli qilib. Shunaqa chiroyli qilib berib yuboraman. Mana bularni ham berib yuboraman. Mana shunaqa gulli, mana bunaqa chiroyli paketlar, mana bunaqa paketlarga o'zlari доставка chiqaraveradilar. Mana bunaqa kattalarga ham paket. Kim man bilan ishlamoqchi bo'lsa, bemalol murojaat qilaveringlar. Chiroyli narxlarda mana shunaqa chiroyli qilib beraman. O'zinglarni biznesinglarni boshlab, daromadga chiqsanglar bo'ladi bemalol. Mana.